Hammaga доброе утро. Aka, turdingizmi? Hmm. Namuncha 10gacha uxlamasdingiz-ku. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Sen qanaqasan? Yaxshi. Bolalar qani? Ketishdi. Sanjar olib ketdi. Kofe ichasizmi, aka? Qil. Sen nimaga suzilyapsan? Suzilmayapman, yaxshi. Zeba opa qani, dada? Zeba opa? Nima qilasan Zeboni? Zeba opa yaxshi edilar-yu, menga yordam berardilar. Keyin bolalaringizga o'zim qarayman derdilar. Zebo kelmaydi. Nega? Qamaldi. Ha? Nega qamaladi? O'shanga Zebo boshqa kelmaydi. Chiqarib olib kelaylik, dada. Mayli. Sen bilan doktorga borishimiz kerak. Yo'q, men yaxshiman, dada, rostdan. Tuzalganing yo'q, o'xshamayapsan. Mana qarang, hozir men sizga o'ynab beraman. Nay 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 nay. Jinni bo'lib qoldimi bu? Qarang. Ana, zo'rmi? Bo'pti. Kofe ham o'tmadi. Kurtkalarini, narsalarini olib yur. Tur. Qatga, dada. Katta xolangnikiga tur. Dada, uyqum kelyapti, bormayman. Tur, tur, tur. Ol kurtkasini. Yur. Dada, bormaylik. Yur.